Toshkent shahriga bugungi kunda 2 million 100 ming kub su beramiz. Demak, tarifda to'g'ridan-to'g'ri yangi qurilish uchun mablag' yo'q. Birinchidan bizga zarar, ikkinchidan tabiatga zarar. Bugungi kunda shuni yuzini ochib tashlash siz bilan bizani, umuman mana jurnalistlarni, blogerlarni bugungi kundagi hammamiz ham vazifamiz deb o'ylaymiz. Endi qarang, targ'ibotni qoldirgan yaxshimi yoki unga jazoni ham qo'shish kerakmi? 40 kubi, 40 tonna, 40 mililitr. Aha, 40 mililitr. 2 marta suzib tashlab yuborish yoki yarim soat cho'milgandan keyin tashlab yuborish. Moliyalashtirish nisbatan kamligi sababli bu soha oqsavat. Keling, korrupsiyani ham qo'shamiz bunga. Juda ham ko'p savollar berishadi. Oqova suvdan chiqqan tozalangan suvni ichimlik suv uchun ishlatiladimi? Ertindin. Bizda kollaps yuzaga kelmaydimi? Assalomu alaykum. Kunuz intervyuning navbatdagi soni hukmingizga havola etilyapti. Biz bu safar ham suv masalasiga murojaat qildik. Suvki barchamiz uchun kerak, hayot usiz bo'lmaydi. Lekin biz suvni iste'mol qilamiz, uni shunchaki vodoprovoddan olamiz, iste'mol qilamiz, keraksizini ortchasini tashlab yuboramiz. Aslida bu qanchalik qiyin jarayon, bizga suv yetib kelishi, biz ishlatgan suvning chiqib ketishi, buning ortida qanday mashaqqatlar yotibdi. Va umuman mana shu texnologiya, texnika, mana shu qanday yaratilgani, qanday ishlash haqida Abduqodir Alimov, Toshkent shahar suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i bilan ana shu haqda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Suvdek serob bo'ling. Avvalo bir umumiy savol bermoqchi edim. Biz hozir turgan joyning nomi, uning bajaradigan funksiyasi, uning sig'imi shu haqda qisqacha ma'lumot bersangiz. Ko'rib turgan inshootimiz bo'z suv oqova suv inshooti deb nomlanadi. Toshkent shahrini 5 ta tumani, bu Yunusobod, Shayxontohur, Olmazor, Chilonzor, Uchtepa tumanlarida shakllangan oqova suvlar uzoq qartarda shu inshootga ketib keladi. Shu yerda 3 bosqichli tozalashdan o'tib, shu terili me'yor darajasida tozalanib, laboratoriya tekshiruvidan keyin quyibo'z suv kanaliga qaytariladi. O'zbekiston Respublikamiz bo'yicha toza ichimlik suv bilan ta'minlanish 86% bo'lgan taqdirda oqova suv bilan ta'minoti bor yo'g'i 17% tashkil qiladi. Sohada qilinadigan ishlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p savollar berishadi. Oqova suvidan chiqqan tozalangan suvni ichimlik suv uchun ishlatiladimi? O'rinli savol deb o'ylayman. Rivojlanayotgan yoki juda ham rivojlangan davlatlarda bu masalaga shu darajada yetib borganki, ichimlik suv manbasi yo'ligida oqova suvidan tozalab, texnik suvga aylantirib, uni yana ichimlik suv miqyosida tozalab, ichish darajasiga yetkazish praktikasi mavjud. Tajribasi bor, ha. Lekin bizani O'zbekistonimizda Xudoga ming qatla shukr, juda ham sersuv davlatmiz. O'z-o'zidan bizga yetayotgan manbalarimiz hozirgi kunda yetarli. Bu suvni, oqova suvdan chiqqan suvni qayta ichimlik suv yuzasidan ishlatishga asos yo'q. Chunki bizda jami shakllanayotgan suvimizni o'sha 6-7% bor yo'q ichimlik suv maqsadida ishlatiladi. Qolgan asosiy o'sha yetgan 93-94% suv irrigatsiya qishloq xo'jalik maqsadlarida ishlatiladi. Inshoot Toshkent shahri o'sha siz aytgan tumanlardan chiqayotgan suv bilan qanchalik buni eplayapti? Qanchalik buning quvvati yetadi hozirgi kunda? Hozirgi kun talabiga qanchalik javob beradi? Baribir xohlaymizmi yo'qmi aytish kerak, sobiq ittifoq paytida qurilgan inshootlar. Qachon modernizatsiya qilindi? Modernizatsiya uchun qanaqa rejalar bor? Bu qanchalik eskirgan inshoot? Demak, Toshkent shahrini ichimlik bilan suv bilan ta'minoti 99.97% tashkil qilgan bo'lsa, oqova suv bilan ta'minlanish darajasi 92% tashkil qiladi. Demak, bugungi kunda Toshkent shahar aholisini 100% oqova suv bilan ta'minlash uchun yana bor yo'q o'sha 8% qismi yoki 306 km oqova suv qurilishi bilan aholini 100% ta'minlash imkoniyati bor. Bugungi kunda Toshkent shahrida 7 ta ichimlik suv inshooti bo'ladigan bo'lsa, asosiy suv Qodiriya va Qibray inshoot hissasiga to'g'ri keladi. Toshkent shahriga bugungi kunda 2 million 100 ming kub suv beramiz. 2 million kubik metr suv degani, yo 2 million kub suv degani, bu juda ham katta suv. 2 million 300 kubga berishgacha imkoniyat bor. Lekin bugungi kunda biz oldimizga reja qo'yib, boyiga ichki resurslardan foydalangan holda ichimlik suv iste'molini kamaytiryapmiz. Bir tomondan iste'molchilar talab oshib boryapti. Ikkinchi tomondan suvdan samarali foydalanish, suvni yo'qolishini oldini olish boshqa choralar ko'rilgan hisobiga biz ichimlik suv sarfini kamaytirib boryapmiz. 2019 yil 92 ming kubga suv kamaytirildi. Bu degani o'z-o'zidan bizani o'sha elektr energiyaga, moliyaviy ahvolimizga o'z-o'zidan ta'sir ko'rsatadi. Nimaning hisobiga kamaytirilyapti?
yenge teknolojilerini kollaş. Birinci, en katta kılınan işlerimiz şu 19. yıl işe çıkanlarsa bu Toshkent şehirde ushbu korxonamiz ichida gidrodinamika boshqarmasini tashkil etilishi bo'ldi. Bu boshqarmaning ochilishi, rivojlantirilishi o'z-o'zidan yangi texnologiyalarni qo'llash bilan boshlandi. Masalan, inshootdan chiqayotgan suvga datchiklar o'rnatish, shahardagi o'sha kerakli nuqtalarimiz deymiz, ya'ni texnik nuqtalarga datchiklar o'rnatdikda biz ichimlik suv bosimini nazorat qila boshladik. İçimlik suyunu özünüzü haberiniz var. Kunduz günü bugün talep bilen keçki talep. Peki yer talep talep bilen abetki talep özünüzde farklı. Demek bize su kuğurlarındaki basınma baskarış orkali yok atışken eğitirdik. Aval bir kıl basımda oturuyor abi. De, de bunu kuduşuna kadar bir kıl basımda bulardı. Yok ki bırak da basınma özgürtürüş için brigadamız, cemaimiz maşına götürüp uttu barış gereğiydi. Ölçeş gereğiydi manometre bilen. Ondan ki bırak bir karar gekelerdi. Bu hamma qilayotgan loyihalarimiz to'g'ridan to'g'ri tarifga ta'sir qiladi degani emas. Demak, tejab qolingan elektr energiya hisobidan pulni qaytariladi. Demak, bu degani tarifga ta'siri yo'q, ta'sir qilmaydi. Bu narsa 3 yil, 5 yil, 7 yil, ayrimlarda 1,5 yilda o'zini oqlab, suvsoz korxonasini foydasiga ishlab ketdi. Qilayotgan ishlar, uni avtomatlashtirish, kompyuterlashtirish, bugün kundagi zamonaviy innovatsion yangi texnologiyalarni qo'llash bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirib qo'ydik va yana bu ishda davom etyapti. Masalan, hozir tarif 1 kub metr suv uchun 1100 so'm. Siz oddiy xalqona tilda menga o'sha 1100 so'mning xarajatlarini tushuntirib bera olasizmi? Nimadan shakllandi bu 1100 so'm? 1100 so'm deb aytayotganimiz ko'proq korxonalarga to'g'ri keladi. Oddiy aholi uchun 760 so'm. Ha, 760 so'm. Endi demak 1000 litri 310 so'm. Qo'shimcha 100 so'm maxsus ustama bor. Aha. Demak, shu bilan 410 so'mga aylanadi. U qanday ustama? Ushbu maxsus ustama Toshkent shahar hokimining qarori bilan belgilangan bo'lib, bugungi kunda ushbu maxsus ustama respublika bo'yicha ichimlik va oqova suv tarmoqlarini rivojlantirish fondiga yig'iladi va shu ichimlik suvlarini rivojlantirish, kapital ta'mirlash, oqova suv tarmoqlarini qurish maqsadlarida ishlatiladi. Bugungi kunda Toshkent shahrida ushbu yig'ilgan maxsus ustamani 40% hisobida bir qancha qurilishlar amalga oshiriladi. Demak, tarifda to'g'ridan-to'g'ri yangi qurilish uchun mablag' yo'q. Asosiy tarifni ko'raydigan bo'lsak, boya ketgan 310 so'm haqida gapiradigan bo'lsak, 310 so'm bu xarajatlar. Bu ichimlik suvi. Ha, ichimlik suvi va 100 so'm fond. Maxsus ustama. Oqova suvi ham xuddi shunaqa. 250 so'm bir kuba oqova suvini qabul qilish haqiqiy narxi 100 so'm maxsus ustama. Shu bilan 350 so'm. Demak, 760 so'm bo'ladi. Bugungi kunda tarifimiz 760 so'm tashkil qiladi. Ichimlik va oqova suv tarmog'iga ulangan abonentimiz, ya'ni mijozimiz suv o'lchagichi bo'yicha 1000 litr iste'mol qilgan suvini oqova suviga ishlatib, oqova suviga oqizganligi uchun 760 so'm miqdorida pul to'laydi. Endi yana bir ko'rsatkich borki, bu Toshkent shahrida bugungi kunda o'sha 66-67% ichimlik suv o'lchagich bilan ta'minlangan hisobiga qolgan o'sha 30-35% aholi o'rtacha ko'rsatkich bo'yicha ichimlik suviga hisob kitob qiladi. O'rtacha ko'rsatkich bo'yicha hisob kitob qilganda bizada Vazirlar Mahkamasini o'sha 300-inchi qaroriga asosan bu ko'rsatkichni suv o'lchagichi o'rnatishi rag'batlantirish uchun balandroq qilib qo'yilgan. 1.5 koeffitsient qo'llagan holda amalga oshirish belgilangan. Shuni hisobiga boya ketgan sizga raqamingiz kelib chiqadi. Aha, tushunarli. Demak, qanchalik bugungi kundagi suvga bo'lgan talab yuqoriligi, suvni saqlash kerakligi, asrash kerakligi, undan to'g'ri foydalanish kerakligi, hammasi hisobli bo'lishi uchun ham suv o'lchagich o'rnatgan ham mijozga, ham korxonaga foydali. Endi suvni asrash masalasida. Bu bizga hozir bilinmayapti. Jahonda muammo, aholimiz suvni uncha tejamaydi, isrof qilishadi juda ham ko'p. Endi o'zimizda ham balki kamchilik bordir. Biz oqoq emasmiz, aholining ichidan bo'lgan bir vakilmiz. O'sha tomorqa sug'orish. Tomorqani ku mayli, maqsadli sug'orlar, mashina yuvish, ko'chaga behuda soatlab, tonnalab suvni sepib yuborish. Bozorlarimizni ko'ramiz. Hozir endi avvalgi paytlardagi ko'cha-ko'yda qolmadi-ku, bozorlarda qoldi, faqat oqib yotgan suv. To'g'ri, u yerda ham kerak, lekin tinimsiz oqib turishi. Ba'zi joylarda quvur yorilganini ko'ramiz, hatto asfalt yo'lning tagidan chiqib turadi, tinimsiz oqib yotadi va bunga hatto kerak bo'lsa oylab e'tibor berilmaydi. Qarsi ikki qo'ldan. Aholida suv iste'mol madaniyatini shakllantirish. Boshqa tomondan, sizning tashkilotingiz shuni o'z vaqtida nazorat qila olishi, o'z vaqtida kerakli ta'sir choralarini ko'rsata olishi yoki biror yerda haqiqatda o'sha nosozlik vujudga kelgan bo'lsa,
tezlik bilan reaksiya bildirish. Bu haqda nima deya olasiz? Juda ham yuqorida to'g'ri to'xtalib o'tdingiz. Butun dunyoda iqlim o'zgarishi degan katta bir xavf bor. Buni bizda ham bugungi kunda yirik xavflardan deb endi bu narsaga kirishyapmiz. Bu iqlim o'zgarishi climate change deydi. Juda ham haqiqatan yirik muammo. Bu sharq davlatlarida, Afrika davlatlarida juda ko'p joyda o'zining ta'sirini ko'rsatib boshladi. Bekitmayman bizda O'zbekistonda bu narsa umuman yo'q. Iqlim bizga ta'sir qilmayapti desam, umuman bu narsaga yondashmagan bo'laman. Umuman bu narsani tushunmagan bo'laman. Iqlim o'zgarishi bu bor narsa. Iqlim o'zgarishiga ta'sir qilayotgan omillar, undan tezlatganda suvdan to'g'ri oqilona foydalanish masalasi 89-yil Orol dengizini qurishdan boshlangan. Ha. Demak, bu narsaga bugun endi e'tibor berayotganimiz, uni boshqacha nomlayotganimiz bu aslida bugungi kunga eski muammo bu. Ha. Bu muammo emas, bugun tug'ilgan masala emas. Bu Toshkent shahrida yaqqol ko'rinmasa ham, viloyatlarda o'z-o'zidan ko'rinib turgan masala. Endi buni bugungi kunda eng zamonaviy tejamkor qurilmalarni qo'llash, o'sha aholida ichimlik suvini ishlatish madaniyatini shakllantirish bilan asta-sekinli bilan bu narsaga yetib borishimiz kerak. Hali ham o'sha shuncha roliklarimiz, ommaviy axborot vositalarida, internet saytlarida qilinayotgan e'lonlar, hali ham o'sha tarvuzlarni suvosti sug'arish, gullarni doimiy sug'arish, siz aytgandek hovlilarga haligi rezin kechak orqali soatlab suv sepish holatlari bor. Targ'ibot deyarlicha ta'sir qilmayotgan ekan-da, boshqa usulni qo'llash kerak ekan-da. Targ'ibot ta'sir qilmayapti desam noto'g'ri bo'ladi. Juda yetarli darajada emas. Ha. Yetarli darajada emas. Endi qarang, targ'ibotni qoldirgan yaxshimi yoki unga jazoni ham qo'shish kerakmi? Ayrim paytlarda qo'llanilgan jarima yoki bir qanaqadir chora odamlarga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Lekin tasavvur qiling, katta hovlisi bor, yaxshi imkoniyatlari, moddiy imkoniyatdan yaxshi bo'lgan xonadonga moddiy yoki bir narsa tortilsa juda qiyin ta'sir ko'rsatish. Deylik, u odam, u mijozimiz aytishi mumkin. Men suv o'lchagich bo'yicha foydalanmayman, xolasam bassinimga to'ldiraman, xolasam sug'araman, xolasam mashinamga sepaman deyish mumkin. To'g'ri, u bo'yicha bizani qonunchilikda alohida unga bir chora ko'rishimiz qiyin. Hozirgi kunda xabaringiz bor, mana kunimiz issiq, har bir xonadonda, yerli xonadonda deyarli o'sha hovuzlar paydo bo'lib boshladi. Katta hovuzlarimiz 20-40 kubagacha bo'lgan hovuzlar bor. Bu hovuzlar haligi doimiy foydalanishga ixtisoslashmagani uchun filtr uskunalari yo'q. Tez-tez almashtiriladi. Da, suv hovuzga solingan suv 3-5 kun, uzog'i 10 kun ichida almashtiriladi. Chunki suv o'zidan hovuzda turgandan keyin qotib qolgan suv aynan boshlaydi. U tashlanadi. Kerak bo'lsa 2 kun, 3 kunda tashlab yuborilgan suv bor. 40 kubi, 40 tonna, 40 mililitr. Aha, 40 mililitr. 2 marta suzib tashlab yuborish. Yoki yarim soat cho'milgandan keyin tashlab yuborish. Bu isrof. Tasavvur qilinglar nima bu? Qanaqa katta isrof. Lekin boshqa tomondan odamlarga qulaylikni ham man qilib bo'lmaydi. Albatta. Issiq kunda ayniqsa kerak suv. Da. Alohida aytib o'tmoqchimanki, mana bugungi kunda avto yuvish shoxobchalarida demak, ichimlik suvdan to'g'ridan-to'g'ri foydalanish mumkin emas. Mumkin emas. Faqat demak, o'zini xo'jalik maqsadlarida ishlatadi. Lekin mashinalarni yuvishi bizga avtomobil yuvish shoxobchalarida man qilganimiz bilan xonadonlarda man qilayotganimiz yo'q-ku. Xonadonlarda mana hozir ayniqsa buni tekshirishning iloji ham yo'q. Hozirgi karantin sharoitida avtomobil yuvish shoxobchalari oylab ishlamadi. Lekin odamlar mashinalarni yuvishdan to'xtab qolmadi-ku, to'g'rimi? Ikkinchidan, hovliga suv sepish masalasi. Haligi hozir zamonaviy beton yo'lakchalarni yuvish, buni sipirmaydi. Oldingi zamonda buni sipiradigan naqalar yo'q ekan. Hozir zamonaviy uskunalar yuviladi. Demak, o'z-o'zidan suvni iste'moli ko'payib ketdi. Buni bir tomondan boya aytganimda suvimiz maqbul darajada bor. Ikkinchi tomonda iste'mol ko'p. Rivojlangan davlatlarda kishi boshiga iste'mol 100-120 litr tashkil qilgan bo'lsa, kuniga Toshkent shahrida kuniga 250-300 litrga ko'tarilib ketadi. Demak, 250 litr kishi boshiga degani bu juda ham katta suv. Endi ikkinchi tomondan ayrim davlatlarga o'xshab bizda o'sha sug'orish tizimlari, o'sha ariq irrigatsiya tizimlari nisbatan ancha orqada qolyapti. Albatta. Hamma narsa moliyaviy hisobga bog'liq. O'sha kuygan nasoslarni o'z vaqtida remont qilinmasligi, yer osti suvlari kerakli darajada chiqarilmasligi, o'sha ariqlar to'kiladigan kanallarni o'z vaqtida ta'mirlanmasligi, yangilari mana hozir ko'rgan bo'lsangiz, yangi qurilayotgan ko'p qavatli uylarda mavjud.
Lekin yenge kurulayotgan xususiy xonadonlarda birortasi arig'imiz yo'q. U yaqol misol aholi ko'rib turibdi buni. Mablag'larni yetarli emasligi, moliyalashtirish nisbatan kamligi sababli bu soha oqsayapti. Keling korrupsiyani ham qo'shamiz bunga. Ya'ni o'sha qurilish sohasidagi, obodonlashtirish sohasidagi juda ham katta miqdordagi pullar maqsadli sarflanmayotgani. Eng katta mavzulardan biri, juda ko'pchiligimizni qiziqtirayotgan va aholining asosiy qatlamining e'tibordan chetda qolayotgan mavzu. Bu Toshkent aholisining tobora ko'payib borayotgani, shahar kengayib boryapti. Tabiiyki, suvga bo'lgan talab ko'payadi. Ko'paygani sari mana bu inshootlarningga tushadigan yuklama ham ortadi, bosim. Qanchalik tayyor? Men oddiy bir misol aytaman. Har kuni ko'rib turganimiz, menimcha uydan ishxonaga kelayotganingizda ham bir nechta qurilishlarni ko'rasiz, ko'p qavatli binolarni. Toshkent hozir katta bir mega qurilish maydoniga aylangan. Shunday fikr borki, ba'zi mana shu jarayonlarni kuzatib, daqiq kuzatib turgan aholida o'zim ham shu narsaga juda ham e'tibor beraman. Ertindan bizda kollaps yuzaga kelmaydimi? Ertindan bizda nasoslar ishdan chiqa boshlashi, quvurning elementar aytganda quvurning diametri kichiklik qilib qolishi, u biror yerda avariya sodir bo'lsa vaqtida ulgurmay qolish, qanchalik bu ahvol bizda hozir qoniqarli. Shu ahvol bilan tanishtiring. Bu aytayotgan mavzuyimiz juda ham katta mavzu. Katta mavzu. Demak, Toshkent shahrini bosh planiga borib taqaladi. Ha. Siz aytayotganingizdek, bugungi kunda Toshkent nafaqat ichki tomondan, tashqi tomondan ham kengayishi boshladi. Ha. Bugungi kundagi inshootlarimizda zaxira yetarli darajada. Bundan tashqari, bizani qilayotgan inshoot bugungi kundagi ishimiz asosan o'sha bir tomondan aholini ichimlik suviga bo'lgan talabini pasaytirish, aholini ichimlik suvini tejab berga foydalanishi, yo'qotishdan oldinish hisobiga suv berish kamaytirish, ikkinchi tomonda ko'proq odamga suv yetkazib berishga harakat qilamiz. Bugungi kunda mana shu bugun mana shunaqa 38-40 gradus eng ko'p suv talab etiladigan vaqtda Toshkent shahrida. Deylik 2,100,000 kubi sutkasiga suv yetkazib berilayotgan bo'lsa, hozirgi kunda 2,330,000 gacha suv yetkazib berish imkoniyatimiz mavjud. Bu mavjud talab. Endi boyagi bizani datchiklarimizga asosan biz inshootdan kamaytirishni boshlaymiz. Demak, quvurlarga kerakli darajada suvni tushiramiz. Kerak emas ortiqcha bosimdagi ortiqcha massa suv quvurlarga tashalmaydi. U o'z-o'zidan boyayotganida yo'qotishi nosozlikni keltirib chiqaradi. Endi ikkinchi tomondan Qodiriyya Qibray suv inshootlari o'sha 2010-yilda Yevropa banki bilan qilingan o'sha 10 million dollarlik yirik investitsiya loyihasi asosida zamonaviy nasoslarga almashtirilgan. Nafaqat nasoslar, o'sha filtrlaymiz, xlorlash jarayonlaridagi uskunalar barchasi zamonaviy shaklga keltirilib, o'sha markaziy dispetcherlarga ma'lumot yetkazilgan tarzda zamonaviy uskuna o'rnatilgan. Bundan tashqari, o'sha laboratoriya jihozlari, mashina mexanizmlari yangilangan. Undan keyingi bosqichimizda bizda keyingi e'tibor oqova suv inshootlariga berilgan. İçimlik suvi iste'moli oldingidek qoldi desam, sal noto'g'ri bo'ladi. Chunki birgina o'xshida xasni olaygan bo'lsak, 1000 ga yaqin xonadon bor edi. Bugungi kunda 10 minglab ko'p xonadonli uy bo'ldi. Demak, o'z-o'zida ishlab chiqarilayotgan suv oldingiga nisbatan unga bir qancha ko'p kerak bor. 10 barobar oshadi. Ikkinchi tomondan, yana bir tomonni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu aholi ko'pi Toshkent shahrining aholisi bo'lib, qaysidir dahada turgan aholi bu yerga kelib yashayapti. Demak, suvga bo'lgan talab keskin o'zgarib ketdi deyish ham noto'g'ri. Chunki kecha o'qchi dahasida yashagan odam o'qchi dahasida ko'p qavatli uyda kelib yashayapti. Yoki boshqa bir joyda yashagan odam bugun kun kelib bitta yashayapti. O'z-o'zidan Toshkent shahridagi boy yuqori aytganingizdek, geografik migratsiya, aholining ko'payishi o'z-o'zidan ta'sir qiladi jiddiy. Lekin bugun kunda aholining ko'payib ketishi jiddiy darajada o'sib ketgani yo'q. Endi shahar kengayishi, tashqi tomondan kelayotgan aholining ko'payishi asta-sekin ta'sir qilishi mumkin. Lekin bu hammasi hisobga olingan. Hozirgi kunda demak, har bitta shu ko'p qavatli uyga berilayotgan bizda texnik shart deymiz. Demak, o'sha korxonani o'sha joyi ichimlik suvi bilan ta'minlash nuqtai nazaridan hisob-kitoblar amalga oshirilganda, yana ko'rgan bo'lsanglar, birgina o'sha Toshkent City xalqaro ishbilarmon markazi deymiz. Shuni tashkil qilinayotganda yirik katta tarmoqlari qurildi, katta tarmoqlar bir-biriga ulandi. Ana undan keyin unga doimiy suvni ta'minlash imkoniyatini qiladigan qilib ikki tomonlama suv yetkazib berish tizimi qilindi.
Bu degani bitta tizimimizda kerak bo'lganda ertaga nosozlik bo'lganda yoki boshqa shartlarda ikkinchi tomondan suv berish imkoniyatimiz bo'lib, biz har doim bunaqa aholi yashaydigan birinchi kategoriyaga kiradigan yoki ikkinchi kategoriyaga kiradigan muhim joylarni doimiy suv bilan ta'minlash tizimini yaratganmiz. Bu bo'yicha aholining ko'ngli to'q bo'lishi mumkin. İkinci tomonda suvni sifat haqida gapirganda juda ham muhim mavzularda boy yuqorida aytib o'tdim. Bizani suvimiz o'sha ichimlik suv standartlari bor. Shu standartlarga 100% javob berib, inshootda doimiy, undan tashqari Toshkent shahrida 327 ta xarakterli nuqtada kunlik, demak, hozirgi sanitar epidemiologik osoyishtalik markazimizmi? Shular bilan hamkorlikda doimiy nazoratda. Agar standartga to'g'ri kelmay qolgan taqdirda bu narsa juda ham katta shov-shuvga, odamlarning sog'lig'iga ta'sir ko'rsatishini hisobga olgan holda bu narsaga juda jiddiy qaraladi. Ma'lum mahalla 100 xonadon. Bitta katta quvur tashlangan, o'sha sentralni trassa deymiz. Misol uchun 60-yilda tashlangan, 50-yilda, 80-yilda farqi yo'q. Va o'sha mahallada ikkita katta ko'p quvvatli uy qurildi. Misol uchun deylik 200 xonadonlik. O'sha quvur qoldi. Ko'p qavatli uyning quvuri kelib, asosiyga ulanyapti va o'sha foydalanish davom etyapti. Ya'ni mana bu quvvat mana bu 100 xonadonga mo'ljallangan edi aslida. Lekin bu quvvatdan endi xonadon 300 xonadonga xizmat ko'rsatish kerak bo'lyapti. Mana shuni oddiy tilda tushuntirib bering. Demak, birinchi tasvirlash uchun aytaman, buni tasavvur qilish kerak. Toshkent shahridagi barcha ichimlik suv tarmoqlari xuddi o'rgimchak to'ri misoli bir-biriga chambarchas bog'lab tashlangan. Demak, yirik quvurlardan bir-biriga, turbulardan quvurlar bir-biriga suv o'tib turadi. Qaysi joyda iste'mol bo'lsa, suv shaqirab yuradi. Biz turli xil suv bosimini o'zgartirish regulyator dalini deymiz. Bosimni baland pastga nazorat ushlab turish uskunasi bilan, suv yopqichlar bilan va boshqalar bilan doimiy suvni bosimini ushlab turamiz. Xuddi arteriya qon bosimi ushlab turgan sari. Demak, bosim ushlab turamiz. Bu yerda ko'p quvvatli, bu yerda bir etajli, ya'ni bir qavatli uy bo'ladigan bo'lsa, suv bosimini bunga yetarli ushlab turamiz. Endi ikkinchi tomondan oldingi mahallamizda 100lik quvur bor edi. Hozir ko'p qavatli uy keldi, yana 100lik ulandi. Endi bir narsa bor. Bu yuqorida aytib o'tganimizdek, har bitta ko'p qavatli uy qurilayotganda yashirgan aholi hisob-kitob qilinib, kishi boshiga iste'mol, sutkalik o'rtacha me'yor qancha ishlab chiqaradi o'rtacha, bunga qancha suv kerakligiga qarab turib, biz qaysi quvurdan olish mumkinligini belgilaymiz. Kerak bo'lgan joylarda qo'shimcha nasosni qo'llatamiz va buni orqasida biz yetarli suvni beramiz. Endi yana bir narsani aholi to'g'ri tushunish kerak. Hamma eski quvurlarni almashtirish kerak degan masala, bu ham noto'g'ri tushuncha. Mana hozir yangi loyihamiz bo'yicha aytib bermoqchiman. Koreyalı Kiwater degan katta kompaniyasi bilan bugungi kunda grant mablag'larini yutganmiz. Toshkent shahrida ikkita o'lchov hududini tashkil qiladi Mirobod tumanida. Deylik birorta bir mavzeni olamiz, mavzeyga kiradigan hamma quvurlarga suv o'lchagich o'rnatamiz. Va mavzeni ichidagi quvurlarni suv yo'qolishini bitta-bitta o'rganib chiqamiz. Ikkinchidan har bir iste'molchiga suv o'lchagich o'rnatamiz va bularni hammasini kompyuter dasturiga olib kelamiz. O'z-o'zidan bizda onlayn rejimida 24 soat suv iste'molini ko'rib turish natijasi bo'ladi. Ikkinchidan, eskirgan tarmoqlarni zamonaviy texnologiya asosida qazimasdan turib almashtirish texnologiyasini olib kelamiz. Suv zulfini deymiz, suv zadishkasi orqasidan kesib, narigi tomongacha bo'lgan joyi xabaringiz bor, bugungi kunda Toshkent oldingi Toshkent emas, hamma joyda qazish imkoniyati yo'q. Demak, qazimasdan quvur ichiga quvur tiqish, quvur ichiga material sepish va boshqa yo'llari bilan quvurni zamonaviy remont ta'minlaymiz. Tushunishim bo'yicha aholi ko'paygani sari yana bir necha yillik zaxiramiz bor. Ya'ni biz yetkazib berish quvvatimiz yetarli. Qancha aholi soniga va joylarga qarab. Endi boya aytib o'tdingiz, mashina yuvish shoxobchalari yoki boshqa katta bir korxonalar ichimlik suvi yetkazib berilmaydigan joyda ham bor unday korxonalar va yerosti suvlardan foydalanishadi. Aholiga ichimlik suvi yetkazib berish aholining talabi bir tomon. Ana shunday katta korxonalar bir tomon. Suvni doimiy ishlatadi. Kimyoviy korxonalar, ichimlik suv ishlab chiqaradigan, o'sha qadoqlaydigan korxonalar. Umuman har bir korxonaga ichimlik suvi kerak. Katta miqdorda kerak. Va ular ko'pincha o'zlarining zararli o'sha chiqindilarini ichimlik suvi yordamida yuvib, ariqlarga chiqarib yuborishadi. To'g'rimi? Endi mana shunday korxonalar bilan ish qanday ketyapti? Ularga
tariflar qancha turadi? O'zini oqlaydimi? Ular suvdan oqlanib foydalanish uchun kim nazorat qiladi va nazorat qay darajada? Chunki bir daha foydalanadigan suvni bir korxona foydalanib qo'yadi vaqti kelsa. Juda katta iste'molchi hisoblanadi ular. Ve ular için to'layotgan pul arzimagan pul bo'lishi mumkin, ko'rayotgan foydasidan. Oqibatda ichimlik suvi ve eng yomoni ekologiya zarar ko'ryapti. Siz juda ham to'g'ri mavzuni aytasiz. Bu o'sha Bektemir hududida yoki Sergeli hududlarida shunaqa joylarimiz borki, yirik ishlab chiqarish korxonalari, salqin ichimlik ishlab chiqarish, yana boshqa korxonalar, sanoat zonalari, tekstil, sanoat zonalari, qog'oz ishlab chiqarish, bu korxonalar asosan yerosti skvajinalaridan suv oladi. U suvni shahar tarmog'iga ulangan bo'lsa, skvajinadan chiqqan suvni suv o'lchagich orqali biz hisob kitob qilamiz tashlagan oqov suviga. Agarda oqov suviga tashlanmaydigan bo'lgan bo'lsa, bu katta muammolarni keltirib chiqaradi. Endi bugungi kunda yerosti suvidan ko'p foydalanib qo'yilmayaptimi deganga, bugungi kunda bu mavzu bo'yicha Davlat geologik qo'mitasi, soliq inspeksiyasi, bir tomondan tabiat muhofaza qilish va ekologiya qo'mitasi juda ham katta ishlarni qilishdi. Hozirgi kunda tabiiy resursdan, suv tabiiy resursdan foydalanish uchun soliq ichimlik suvidan niqtisan ko'p. Demak, bu korxonalar bu narsani hisobga olgan holda menimcha kerakli ishlarni amalga oshirishyapti deb o'ylayman. Lekin muammolar yetarli. Muammolar yetarli. Avvalaylik shahar tashqarisida gohi shunday joylar bor, hatto chidab bo'lmaydi hidiga. Shunday ochiq joyga tashlashadi suvni, ariqqa tashlashadi. Misol uchun filtrlamasdan, kerakli ishlarni amalga oshirmasdan va keyinchalik o'sha ariqlar qayergacha oqib borsa, zararli, zaharli hududga aylanyapti. Toshkent shahrining o'sha drenaj irrigatsiya tizimidagi muammolar sababli yoki aholimizdagi o'zidagiga bir qancha ichimlik suvi, oqov suv xizmatlaridan foydalanish madaniyatini to'g'ri tashkil qilmaganligi sababli yetarli muammolarga kelib chiqyapmiz, anishyapmiz. Mana hozir yuqorida aytib o'tdim. 2100 kuba aholiga ichimlik suvi bersak bir kunga 1 million 500 kuba suvni qaytarib olamiz oqov suv korxonalariga. Ko'rib o'tgan bu suv inshootimiz sutkasiga mana bugungi kunda 630-650 ming kuba suv qabul qiladi. Endi salar inshootimiz bor, xuddi shunga o'xshagan, u sutkasiga 700-730 ming kuba suv qabul qiladi. Va alohida Bektemir tumaniga kichkina alohida Bektemir inshootimiz bor, u ham shu 20-25 ming sutkasiga suv qabul qiladi. Ertaga uni tarzimizdan suzib chiqmasa bo'ldi edi. Haligi tiqin yuzaga kelib, bu eski sovet davrida qurilgan inshootlar uzoqqa bormaydi degan gaplarga bir asosli tushuncha berib o'tsangiz. Endi xalqda to'g'ri fikr juda ko'p. Ko'p narsani biladi, odamlar ko'p fikrlaydi. Ammo bir narsani aytib o'tmoqchimanki, o'zimni misolimda aytaman. Oqova suv tarmog'i o'tkazmasdan oldin mahalla tejab tergab suv ishlatadi. Chunki boyiga kir o'rasi deymiz, yamasi deymiz, to'lib qolmasligi kerak. Arig'i to'lib ko'chaga chiqib ketmasligi kerak. Tejab tergan ishlar. Oqova suv qo'ygan zahotingiz shunaqa katta bir suv bosib ishlatib boshladi, boyiginga nisbatan o'zgarib ketadi. Kir yuvish soatlab bo'ladi yoki boshqalar soatlab bo'ladi. Qarabsizki o'zgarib ketadi. Ikkinchidan, uchinchisi suv o'lchagich o'rnatgan zahoti boyiga narsa yana pastga tushib, o'zingizga kelib qoladi. Demak, bu kuzatilgan narsa. Boya suv o'lchagichga behuda urg'u berganim yo'q. Bu narsa mana keyingi yillarda suv o'lchagich bilan 100% ta'minlanish o'z-o'zidan qisqarishga olib keladi bu narsa. Endi tendensiyani hisobga oladigan bo'lsak, dinamikasi. Toshkent shahridan shu inshootimizga kelayotgan suv yildan yilga kamayib kelyapti. O'tgan yili 15-25 ming kubaga kamaygan bo'lsa, o'rtacha. Bu yil 70-80 ming kubaga kamaytirish rejalangan hisobiga. Faqat o'lchagich uchun bunday. Endi oqova suvini kamayishi bir nechta sabablar bilan bog'liq. Birinchisi irrigatsiya, ariq suvlarini uzilishi. Demak, u bo'yicha bizani guruhimiz doimiy nazorat qilib amalga oshiryapti. Ikkinchidan, bugungi kunda oqova suv tarmog'iga ulanib olganu, lekin to'lamayotgan abonentlarimiz bor. Bu ham qaysidir ma'noda biz qabul qilamiz uni abonentni, ertaga unga hisob kitob amalga oshiramiz. Biz uchun kamish hisoblanadi. Bizani laboratoriyamiz korxonalarni doimiy nazorat qilgan hisobiga ham bugungi kunda suvni tashlash ancha kamaygan. Korxonadan behudaga suv oqizib qo'ymaydi. Oldingidek suvdan bemalol foydalanish, haligi xo'ja ko'rsinga foydalanish yo'q. Ariqlarni ulab qo'yish ancha kamaygan. Chunki uni unga qo'yilgan jarimalar, moddiy jarimalar miqdori yuqori. Yuqori. Shuni hisobga olgan holda tadbirkorlar bu narsaga ancha ehtiyotkor bo'lib qoldi. Quvurlarning o'tkazuvchanligicha yetkaziladigan quvurlarning bugungi kundagi sig'imi hozirgi kunda Toshkent shahriga yetkazishdan ortiqcha. Sababi Toshkent shahrini
işte asosiy game planı deymiz o baş planı qurilgan qilingan paytida bu 66-70 yillarda Toshkent shahrini hozirgi hududiga mo'ljallab qilingan. Oldindan ko'ra bilingan. Oldindan. Ikkinchidan Toshkent shahridagi yirik ishlab chiqarish zavodlarini tashqariga chiqarilishi ikkinchi imtiyoz yaratdi. Bir ro siz bilan doimiy o'tib yuradigan ko'chamizga chiqamiz. Yo'lga. Hayola. Ben o'zim foydalanadigan 2-3 ko'cha bor. Sug'oriladi o'sha gazon deymiz ko'chalar o'rtasidagi. Daraxtlar, gullar, gazon doimiy sug'oriladi o'sha yer ostidan chiqib yoki o'sha doimiy turadigan temir sug'orgichlar bilan. Bir necha yil avval hozir qaysi olima yoki doktor ekanligi esimda yo'q. Ammo bir vatandoshimiz mana shu masalani ko'tarib chiqib, Toshkent suv iste'moli bo'yicha rekord darajada haddan oshiq darajada iste'mol qila boshladi. Bu yaqin kelajakda suvsizlik global muammoga aylanadigan bir paytda yaqin kelajakda bu yomon ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Ertangi aks sado beradi va kech bo'ladi degan fikrni, farazni o'rganishlar oqibatida aytib o'tgan va eng katta muammolardan biri aynan sug'orish tizimini aytgan. Bebosh deb ta'riflangan edi, adashmasam, ya'ni o'sha nazoratsiz, tiyiqsiz sug'orish tizimini ochib qo'yilgandan keyin yarim kunlab u sug'orib bilasiz-ku ko'chalar shalabbo bo'lib ketadi, hattoki sug'orib bo'lingandan keyin loy bo'lib ketadi, mashina o'tadigan yo'llargacha, ariqlargacha to'lib ketadi. Buni nazoratsizligi va bunga qo'shimcha qilib boyagi yerosti suvlarini ham aytib o'tib ketaman, baribir sug'orishga, ishlab chiqarishga, mashina yurishga ishlatiladigan va yerosti suvlarining keskin kamayishi oqibatida yuzaga keladigan qurg'oqchiliklar, o'sha yerning tarkibining o'zgarib ketishi, kerak bo'lganda o'sha qandaydir seismik holatlar bo'lganda ham bilasiz o'rmonni kesganda yoki yerosti suvlaridan ko'p foydalanganda yer cho'kadi, suriladi, joydan qo'zg'alib ketadi va hokazo. Shu hamma texnogen narsalarning paydo bo'lmasligini yoki yetishmovchilik paydo bo'lmasligini oldini olish uchun mana shu sug'orish tizimiga ham e'tibor berish payti kelmadimikan? Albatta, bu sohaga umuman bir muhandis sifatida aytib o'tadigan bo'lsam, bu sohaga zamonaviy texnologiyalarni qo'llash, o'sha datchiklar, sensorlar orqali sug'orish tizimini boshqarish, avtomatik boshqarish, malakali xodimlarni ajratish, moliyaviy tomondan ularni yana ham rag'batlantirib, mashq sohani yana ham rivojlantirgan holga keltirish kerak. Kerak. Albatta kerak. Busiz bo'lmaydi. Bu hali hatto boshlanmadi ham. Bilasizmi? Ayrim moliyaviy ahvoli yaxshi bo'lgan korxonalarda, yangi qilingan ko'chalarda, park mavzelarimizda, to'g'rimi? Deyishimiz mumkin, yirik markaziy ko'chalarimizda ancha o'ziga kelib qolgan. Lekin o'sha eski tizim bo'yicha qolgan korxonalarimizda hali ham o'sha eski quvar, eski sepadigan uzum bunga qancha e'tibor qaratiladi. Mana bu kerak degan so'zni juda ko'p ishlatamiz. Lekin qachondir boshlash kerak-ku mana, yana kerak. Albatta. Mening fikrimcha bu narsaga shahar hokimiyati qoshida 3 yil yoki 4 yil oldin tashkil qilingan kanallar boshqarmasidan tashqari yana alohida shu obodonlashtirish boshqarmasi qoshida yanishmasam sug'orish tizimlarini boshqarish boshqarmasi bor. Shu tizimni, shu boshqarmani yana ham rivojlantirish, kerakli kadrlar bilan to'ldirish hisobiga shu tizimni butkul o'tkazib o'zgartirish kerak-da, ana shuning orqasida erishishi bo'ladi. Lekin bugungi boshqaruv, bugungi imkoniyat bilan bu narsaga bo'lmaydi. Odamga alam qiladi bu mavzuni ko'targaning sababi, nafaqat shu arab ko'rfazi mamlakatlari sultan qis bo'lgan, hatto Yevropa ham tomchilatib sug'orishga o'tyapti. O'tib bo'ldi. Biz esa birgina o'simlikni sug'orish uchun deylik 1 tonna suv ishlatamiz, Yevropa bir shu paytning o'zida 5 litr suv ishlatib turgan paytda. Bu juda katta yomon muammo. Bu shu sug'orish, irrigatsiya tizimidagi ham juda katta masalalar bor. Sohaning eng sizni qiynayotgan muammolari qaysi muammoni imkoni qadar vakolatli organlar e'tibor berib bartaraf qilishga yordam berishni xohlardingiz? Demak, dastlab ichimlik suv bo'yicha o'tadigan bo'lsam, eng katta muammoimiz bu suvdan to'g'ri foydalanish. Agar mijozlarimiz O'zbekiston Toshkent aholisi, iste'molchilarimiz suvdan to'g'ri foydalanishsa, qadriga yetsa, hozir o'tirimiz oqova suv inshootida, oqova suv inshootiga boya yuqorida aytib o'tdim, yomg'ir qor suvlaridan tashqari ishlab chiqarish oqova suv keladi. Ayrim korxonalar mana bu yerda rasmlarda ko'rishingiz mumkin. Vaqti-vaqti bilan to'g'ridan to'g'ri yaxshi birlamchi tozalamasdan turib oqovani ishlab chiqarish oqovasini tashiydi. Deylik tekstil korxonasi. Biz bilamiz korxonaning kimligini. Chunki Toshkent shahrida 11 ta tekstil korxonasi bo'lsa, shundan 8 tasi bo'yoq sexi bor. Bizda doimiy nazorat bor. Lekin shu korxonalarda
o'zini ishlab chiqarish oqavasini yetarli tarzda tozalashga bo'lgan intilish yo'q. Texnologiyalar o'rnatilmagan. Texnologiyalar o'rnatilgan ishlamaydi. Ishlamaydi. Kechasi suvni tashib yuboradi. U beti ko'rinib keladi. Deb biz uni tozalashda qiynalib, bizning texnologiyamizga zarar yetkazamiz. Nega chora ko'rmaysizlar? Chora ko'ramiz. Tabiatni muhofaza qilish bilan birgalikda bizani mavjud hozirgi kundagi holat bo'yicha kelib chiqib, unga kompensatsiya to'lovlarini qo'llaymiz. Xo'p. Deylik, birorta tekstil korxonasiga 10 million, 20 million bir chora uchun kompensatsiya to'lovlarini qo'llaymiz. Hech narsa bo'lmaydi u. Lekin bu degani kraskani olish uchun ishlatilmayapti-ku. Bu degani o'sha kraska bizani inshootimizda mana yaqindagina eng zamonaviy texnologiya 2017-yil keltirilgan texnologiyani tiklash uchun ishlatilmayapti-ku. Demak, ishlab chiqarish samaradorligini oshirish uchun ishlatilmayapti-ku. O'z-o'zidan bu qo'yilgan kompensatsiya jarima tarzida qo'llaniladi. Jarima yo'lida ketyapti, byudjetga ketyapti. Demak, bu narsani natijasi yaxshi bo'lmayapti. Ha. Agar Koreyani, Xitoy tajribasini ko'radigan bo'lsak, Turkiyaning tajribasini ko'radigan bo'lsak, tekstil korxonalariga qo'yilgan talab uchun ular u davlatni tashlab chiqib ketyapti. Instrumentini, butun narsasini olib chiqib ketyapti. Sababi talab juda yuqori. Sababi bitta maykani yoki biror bir material bo'yash uchun ketgan o'shandan topgan daromaddan shu suvni kraskasini olish xarajati yuqori. Yuqori. Demak, uni ishlatilgan reagentlar, uni ishlatilgan texnologiyasi yuqori. Demak, ular u narsani qo'llashdan manfaatdor emas. Arzon joyga qidirishadi. Tadbirkor foyda qilish harakatini qilib, o'sha soha e'tiborga qaratilmaydigan, o'sha sohaga kam e'tibor bo'lgan joyga kirib kelyapti. Biz ikki qo'llab quchoq ochib ko'rayotgan investorlarimizni zarari qaysi paytda tabiatga, foydasidan ko'proq bo'ldi. Hozirgi kunda o'sha deputatlarimizga ko'tardik bu masalani. Yashang. Umuman ommaga, jurnalistlarga, blogerlarga, umuman O'zbekiston Respublikasi yashiriga har bir odamga aytmoqchi edimki, birgalikda shu tabiat iflosidan olganini, haqiqiy aybdorlarni ko'rsatib, olib chiqib, shu narsani oxiriga yetkazishimiz kerak. Bu sanoatni o'tib rivojlanib ketib, faqat pulga, tabiatga e'tibor berib, samaradorlikka, ko'proq pul topishga e'tibor berib, tabiatga zarar haqida unutib qo'yish bilan ketdi. Demak, men mutaxassis sifatida bugungi kunda o'sha qilinayotgan tabiatga zarar keltirish bo'yicha qilinayotgan ishlar yetarli emas deb o'ylayman. Shunaqa korxonalarimiz bor, ularga kirish juda qiyin. Ayniqsa bugungi kunda tadbirkorga e'lon qilingan turli xil anaqalar imtiyozlar umuman unga kirish cheklaydi. Juda katta bir masofani egallab olgan tadbirkor bir tomondan ish beryapti, aholini boqyapti, foyda keltiryapti, soliq to'layapti. To'ppa-to'g'ri. Bizga iqtisodiyotimizga foyda keltiryapti, rivojlantiryapti. Hurmat qilamiz. Lekin ikkinchi tomondan bizga yetkazayotgan zararini ham hisobga olib qo'ysak, menimcha yomon bo'lmas. Bu ekologik zarar hozirgi kunimiz emas, bolalarimizga ham ta'sir qiladi. Albatta. Kelajagimiz. Nafaqat bugungi kunda. Kelajak uchun yaqqol zarar bo'ladi. Shu korxonalar nomini ayta olasizmi? Buni fakt sifatida olingan o'sha laboratoriya tahlillari olingan suvlarni fakt sifatida ko'rsatishim mumkin. Hozirgi kunda Zeral tekstil korxonasi, Zemir tekst korxonasi va boshqa bir qancha tekstil korxonalari, sof tekstil korxonasi bo'yagandan keyingi oqavani yetarli darajada tozalamayapti. Bundan tashqari Bektemir tumanida joylashgan bir qancha korxonalar borki, ulardan chiqqan hidgacha deb bo'lmaydi. Mana misol uchun jelatin ishlab chiqaruvchi korxona bor. Bu hayvonlarning terisini maydalab qaynatib jelatin ishlab chiqaradi. Oqova suvi hidiga chidamaysiz. Bizga kelayotgan o'sha tukki terilari, teri qoldiqlari, yog', demak hayvon yog'lari, yana boshqa-boshqalar, eng asosiysi o'sha terini qayta ishlashda ishlatilgan og'ir moddalar deymiz, kimyoviy moddalar. Temir moddasi, xrom. Bular bizani inshootni tozalamaydi. Sababi hozir aytib o'tdim, inshootimiz 3 bosqichli tozalaydi. Mexanik tozalashda, demak, yirik narsalar ishlab qolinsa, biologik tozalashda boyiga mayda, eng oddiy sodda mikroorganizmlar deymiz, o'sha infizoriya tufayli yoki amyoba yoki boshqa eng oddiy mikroorganizmlar orqali suvdagi jamiki moddalarni yedirib, bir-birini yedirib, og'irlashtirib, suvni tozalab olamiz ulardan-da. Mana ikkilamchi tozalashda boyiga mikroorganizmlardan suvni ajratib olamiz. Va suvni gipoxlorit bilan ishlov berib, mikroorganizmlarni o'ldirib, yana suvga qaytaramiz. Endi shu joyda bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Boyiga kelgan
kraske moddası, bu kimya. Her daim biyolojik modda biyologiya bilan, kimya kimya bilan tozalanish kerak. Shunda. Kimya moddasi bilan boyki kimyoviy modda kelib, tozalanmasdan to'g'ridan to'g'ri o'tib ketadi. Birinchidan bizga zarar, ikkinchidan tabiatga zarar. Bugun kunda shuni yuzini ochib tashlash siz bilan bizani umuman mana jurnalistlarni, blogerlarni bugun kundagi hammamizning vazifamiz deb o'ylaydi. Ha, buni ochishga harakat qilamiz nasib bo'lsa. Bu juda katta muammolardan. Juda ham katta masaladan bittasi. Endi oqova suvlarni bugun kundagi yana bir kelajakdagi rivojlanishi bo'yicha aytib o'tmoqchiman. Bu sizni boya ham qiziqtirdi. Savolingiz biroz ochiq qoldi. Bugun kunda bu bo'yicha juda katta hisob-kitob ishlarini amalga oshirganmiz. Toshkent shahrida keyingi 5 yilligacha, ya'ni 2025 yilgacha qurilishi mo'ljallangan ko'p qavatli uylarni, obyektlarni hisob-kitobini qilganmiz va ikkita inshootimizga qancha qo'shimcha suv qo'shilishi mumkinligini taxminan hisob-kitob qilib, kelib chiqqanimizda ushbu bo'sh suv inshootimizga taxminan 73-80 ming, salar inshootimizga 125 ming qo'shimcha suv qo'shilishi kutilyapti sutkasiga. Demak, hozirgi kunda bo'sh suv inshootimizda, demak 80-90 ming zaxiramiz bo'lsa, salar inshootimizda 100 mingdan oshiq zaxira bor. O'sha inshootlarimizga keladigan suvni qabul qilib olish, doimiy oqova suv tozalash inshootida zaxirani ushlab turish uchun ham biz Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankiga katta investitsiya loyihasi tayyorlaganmiz. Loyihaga asosan shu salar va bo'sh suv inshootining quvvatini 100 ming kubik suvga oshirish bo'yicha qo'shimcha uskunalar inshootda qurish mo'ljali. Hozirgi zaxirangizdan tashqari yana 100 ming. Sababi kelajakda biz 5 yilda 80 ming yoki 120 ming suv qo'shilishini kutyapmiz. Demak, biz shunga tayyor bo'lish uchun o'sha vaqtda ham bizani yana 100 ming zaxiramiz bo'lishini hisob-kitobini qilyapmiz. 2030 yildan keyin qanaqa bo'ladi degan savolga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu yo'nalish bo'yicha ham katta bir mega planimiz bor. Bu mega planimiz demak, Toshkent shahridan tashqarida Yangiyo'l hududida 4-chi o'chirt deymiz, yangi inshoot qurish. Bu birinchi o'chirda 400 mingga mo'ljallanyapti. Buni qurishda asosiy maqsad o'sha Sergeli hududi. Hozirgi mana xabaringiz bor, 500 dan ortiq ko'p qavatli uylar qurilyapti. Yangi hayot tumani, rivojlanayotgan Bektemir tumanini kelajakda uzluksiz kanalizatsiyasini qabul qilish, shahardagi inshootlarni quvvatini yengillashtirish maqsadida yangi inshoot qurish rejasi umumiy rejamizda bor. Uni bosh planga kirgizish rejasi kirgizganmiz. Bosh plan Xudo xolisa tasdiqlansa, albatta shu narsa ichida bo'ladi. Nasib bo'lsa. Abduqodir aka, suhbat uchun tashakkur. Bizga yetarlicha ma'lumotlar berdingiz. Agar chalasi qolib ketgan bo'lsa, biz yana ham modernizatsiyalashgan, yana ham rivojlangan mana shu tashkilotning ishlari davomida yaxshi kunlarda ko'rishamiz degan umidimiz bor. Ilohim, ishlaringiz hech qanday bir tiqin, kollaps yoki bir noxush holatlar bo'lmasin. Doim suv yetkazib berishda qormay, tolmay mehnat qilishingizda va rivojlanishingizda tilakdoshmiz. Katta rahmat. Albatta, tilaklaringiz uchun ushbu sahani yana ham yoritishda qilgan harakatlaringiz, yordamingiz uchun katta rahmat. Rahmat katta hammangizga. Tashakkur.